Yaqin sharqdagi so'nggi vaziyat. Dunyoda allaqachon Isroil va uning yahudi aholisi to'g'risida global tafakkur shakllanib bo'lgan. Isroilning insoniyat tarixidagi uzoq muddatli katta jinoyatchi, zulmkor, agressor ekanligiga bunga hech kim shubha qilmaydi. Tarixan antisemitizmning bayroqdorlari xristianlar bo'lishgan. Bu millatni quvmagan Yevropa xalqi yoki davlatini o'zi yo'q. Musulmonlar esa yahudiylarni yaxshi ko'rishmagan, lekin genosidlar ham qilishmagan. Ahli kitob vakillari sifatida ularga joy va boshpana berishgan. Shuning uchun tarixan eng katta yahudi diasporalari o'tmishda Buxoroda, Eronda, Turkiyada, Marokkoda va boshqa musulmon diyorlarida emin erkin yashashgan. Bugun yahudiylar o'zlarining davlatiga ega bo'lib, hech kim qilmagan terrorni qilishmoqda. Hech kim qilmagan vahshiyliklarni qilishmoqda. Bugun fashizm bu Isroil va uning yahudiylari. Haqiqatda Isroilning ishi butun insoniyatni g'azabga solmoqda. G'azabga uchragan xalq, millat va davlat, dedi siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov. Al-Quddus brigadalari G'azo sektori shimolidagi artilleriya tepaligidagi dushman qo'shinlari joylashgan yerni bombardimon qildi va ular orasida to'g'ridan-to'g'ri jonli talafotlar qayd etildi. Doktor Munir Albrush shifo kasalxonasidan efir vaqtida: "Agar o'lsak, Xudo bizni shahidlar sifatida qabul qilsin va umid qilamanki, biz jannatda uchrashamiz." Isroil askarlari allaqachon jarrohlik va favqulodda yordam binolariga bostirib kirgan. Muassasa hovlisida esa Merkava tanklari ko'zga tashlangan. Bosqinchi sionistlardan navbatdagi xunrezlik. G'azodagi Jabaliya qochqinlar lageridagi turar joy markazi yaqinida suv olish uchun kelgan bolalar ustiga Isroil samolyotlari havo hujumini amalga oshirdi. Ko'plab qurbonlar va yaradorlar borligi aytilmoqda. Hozirda hududda qutqaruv ishlari olib borilmoqda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Mazlumning duosidan ehtiyot bo'l. Zero uning duosi bilan Allohning orasida parda to'siq yo'qdir. Uchta duo ijobatdir. Ro'zadorning duosi, musofirning duosi va mazlumning duosi." G'azodagi ayol yomg'ir yog'ayotgan vaqtda qo'llarini osmonga ko'tarib, olamlar Robbisiga nido qilmoqda. Qo'shma Shtatlar Isroilga yangi qurol-yarog'larini yetkazib beradi deb xabar beradi Bloomberg. Misr falastinliklarini erta tug'ilgan chaqaloqlarini qabul qilish haqidagi iltimosga javob bermadi. G'azo kasalxonalari bosh rahbari: "Biz Misrdan erta tug'ilgan chaqaloqlarni Misrga olib o'tishga ruxsat berish uchun 5 kun talab qildik, ammo hech qanday javob olmadik." Isroil bosh vaziri: "G'azodagi arab aholisining boshqa mamlakatlarga ixtiyoriy ravishda ko'chib ketishi yahudiylar va arablarning azob-uqubatlariga barham beradigan yagona gumanitar yechimdir," dedi. Rajab Toyyib Erdo'g'on: "G'azo xalqini shafqatsizlarcha o'ldirayotgan bosqinchi Isroil siyosiy va harbiy rahbariyatining xalqaro sud oldiga keltirish uchun choralar ko'ramiz. Falastinliklarning uy-joylarini va yerlarini egallab, kundalik hayotini og'irlashtiribgina qolmay, ularni ko'chada shafqatsizlarcha o'ldirgan har bir isroillik terrorchi, terrorchi sifatida tan olishi uchun harakat qilamiz. Ibrohim alayhissalomning oloviga suv olib kelayotgan chimolidek yolg'iz qolsak ham, G'azoning mazlum ahlini hech qachon qarovsiz qoldirmaymiz," dedi u. Ispaniya Falastin davlatini tan olmoqchi. Yangi hukumat Falastin davlatini tan olishga harakat qiladi," dedi Ispaniya bosh vaziri. Isroilga yon bosayotgan arab davlatlari nomi ochiqlandi. 11 noyabr kuni Saudiya Arabistoni poytaxti Ar-Riyod shahrida bo'lib o'tgan Arab davlatlari ligasi hamda Islom hamkorlik tashkilotining qo'shma majlisiga doir maxfiy ma'lumotlar oshkor bo'ldi. The Times Isroil gazetasi xabar berishchi, Isroilni tiyishga qaratilgan takliflarga Saudiya Arabistoni, Misr, Birlashgan Arab Amirliklari, Iordaniya, Bahrayn, Sudan va Djibuti qarshi chiqqan.